Hazrat Muhammad'daki odam, Adam Aleyhisselam'dan kıyamet keçe kemeydi. Bu kişimdakangi odamda Huda yaratmagan. Buni dalili deydilar. Mana shu gapni dalili bu kishiga Xudoy taolo lavlok tojini kiydirib qo'ygan. Lavlok degani siz bo'lmaganingizda men bularni yaratmagan bo'lardim degan ekan Xudo. Mana shunday odam butun umr amakilarini musulmon bo'lishini orzu qilib o'tdilar. Birodarlar, islomda qadrini shunda bilasiz. Xudoy taolo aytadi: Innaka la tahdi man ahbab walakinna Alloh yahdi man yasha. Ey Muhammad, siz o'zingiz yaxshi ko'rgan odamni hidoyat qila olmaysiz. Men hidoyat qilaman dedi Xudo. Butun umr amakini musulmon bo'lishini orzu qilib o'tdilar. Hattoki ancha vaqtlar o'tib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning dadalari musulmon bo'ladi. Rosa qarib qolgan soch soqolida bir dona ham qorasi qolmay oppoq bo'lib turganda musulmon bo'ladi. Shunda Abu Bakr Siddiq yig'lagan ekanlar. Muhabbat qarayda. Men hozir dadam musulmon bo'lib turibdi dedilar. Lekin hozir shu kuni men bundan ko'ra Rasulullohning amakilari Abu Tolibni musulmon bo'lishini xohlardim. Rasululloh xursand bo'lar. Shunaqa Rasululloh xohlaganlarda bular musulmon bo'lmadi. Birodarim, men musulmonman. Siz musulmonsiz. Xudo bizni musulmonligimizni xohladi. Bu ne'mat bu. Xudo taolo bunaqangi ne'matni bermasa payg'ambarning otasi bo'lsa musulmon bo'lar emas ekan. Payg'ambarning bolasi bo'lsa musulmon bo'lar emas ekan.